Ассалому алейкум, биздин каналдын катталуучулары. Бүгүн ноокат ат базарынан баардыгыңыздарга салам, достор. Бүгүн 10 апрель 2022 жыл болуп калды. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Маге. Бул Б 400 миң деп атты маге. Бәссеген. 400 миң сом. Кулуну эркек беке? Ургачыбы? 400 миң сом деп атты маге. Телефон айтып коесуз беке? 57 менен 08 09. Кеми болобу эке? Бар, кеми бар. Кеми бар экен маге. Жакшы. Сиз канчада отасыз эке? 300 миң. Кулуну эркек? Ургачы. 300 миң. Канча тууган бе эке? Экин тууганбы? 300 миң сом. Порода Карабаевби? Жок, Россия. Россия. Телефон айтыңан эке? Телефон номерин алабыз. Берген болсо. Бул Карабаев экен? Канчадан экен булар экен? Мына 50, мына 45. Мына кашка 50 миң сом, бул 45 миң сом. 45 миң сом экен. Мына Россиядан келгенби? Базар сурады эке? Аркы сурады да. Телефон айтыңан эке? Кызыккандарга. 559 21 03 03 экен туугандар. Таза Карабайыр экен. Канчада отасыз эке? 80. 80 миң сом. Бир жаш барбы? Бир жаш. Карабайыр да бул, э? Бишкек. 80 миң сом эке. Телефон айтыңанда? 05 07 28 58 54. Кем болобу эке? 80. 80 миң сом экен. Сиз канчада боласыз эке? Мен билбейм, азыр кармадым, эгеси жок. Эгеси баасын айтпады? Жок, айтпады. Аз келет. Канчада боласың эке? 60 миң кеми бар эке. Канча жаш? 8 жашар эке. Сиз канчада боласыз эке? Мен 50 суратам. 50 миң? Породасы кандай болду? Карабайыр, а? Жакшы. Телефон айтыңан эке. 505 менен. 31 01 82. Эркек дың экен агай. Аласыңбы? Сыны башкача экен. Сиз канча дедиңиз? 180 деп атам. 180 миң. Кеми бар. Породасы кандай бунун? Россия. Россиябы? 180 миң сом. Телефон айтабызбы? 56 менен. 56 менен. 18 19 20. 18 09 20 номерге чалып көрөсүздөр мына. Сыны башкача экен это. Я бул кунанбы же кандай жашы? Жашы 2 жашар. 2 жашар. Канча экен баасы? 180 миң. 180 миң. Телефонду айтасызбы кызыккандарга? 05 52 менен. 05 52 менен. 88 06 87. 88 06 87 номерге чалып көрөсүздөр. Порода Россия экен, а? Московский, москвич экен мага. Сиздики канча? 150 кем. 150 миң кем. Жашы нече мунун? 2 жашар. 2 жашар. Кунан экен. 150 миң сом. Минги да бул, а? Бол элек. Бол элек экен. Телефонду айтганда? 70 менен. 70 менен. 21 23 20. Ушул номерге чалып көрөсүздөр туугандар. Yo nasib bu menga qarang. Boshqadan sotadigan sizga sotmayman deb. Unaqa niyatga borma. Endi mana 400 ming. 145 ming zo'r bo'ldi, ber. Ber. Barakami? Qancha bor dog', ko'p bozmi? Ya endi ko'p bozmi. Yo, bunday dedingda aytib o'tamda. Hali. Ber qoldi. Bering. Irmiga qiling bo'ldi, desa berib beradi yo'q. Hali jo'natdi. Abla. Bir silking bersa berib beradi yo'q. Bo'pti kim nima? Ber. Barakangiz bormi? 47 ver de ular. Qancha ming jo'l bor? 50 qo'yib beraylik. Bitta filon bo'ldi. Ey o'g'il bola. Bo'ldimi 50 ga mana. Bar to'xta. Bar berak o'g'il bola. Beravami? Ey o'g'il bola. O keyin poza o'g'li ber. Ana nima? Aka 450 ming so'm bu. Boğa oldu. Jashi qanday da do'stim? 4 yashar, ha? Rossiya o'xshaydi, Rossiya. Tartib o'tdim janob videoda tug'anlar. Bu ikkinchi chiqarilish. 150 mingga boğa oldi. ...470 mingga berib beribdi sori bilan. Qo'yib bering o'zingiz bilin. Qo'shqordaron qo'ying aka, mana shu dorim pulini olaver. Bak Qashqa 210 mingga chiqdi o'shanda. Ova. Qo'shqordaron qalbi. Jashi qanday ekan? 15 Men qaray, men qaray. Boqaman o'zi. Bir olib rahmatli shu toy. Bir qo'lini ushlab, qo'ldan ham maza qilasiz, xudo xohlasa. Yana bitta darg'orni. Qancha qildilar? Ko'rmasangiz Men soatni men Bor aka. Endi yo'q demang. Endi yo'q demang qora ekan. Boshqadan tanimaysiz, 215 mingga chiqdi aka. Xursandchilik man shu bolaga bering, o'rtaga tushib qo'ydi bering. Alloh rozi bo'lsin hammadan. Bor uzoni ulg'agan kunlar. Keling endi. Menga qarang. Baraka topib bering. Yotga ketayotgan yo'q. Qolgani gapini tashlamaydi. Siz bering, shu bola xursand bo'lsin. Siz ham xursand bo'ling. 220 ming so'm toza pul beraman. Shunaqa demang, qarang. bering. Siz menga unday qilmang, qarang. 2 yasharmi? Qulon ekandan da. Rossiyami? Rossiya ekan. Bermaydi da 215 ga. Ot Quvonbek. Qachgacha oylar? Bu taylar qanchadan aka? Erkagi 70. Qaysi erkak? Mal erkak. 70 ming so'm bo'lsa. 65 kam. 65 urg'ochi 65 ming so'm. Qancha so'rashdimi? Bozor har xil bo'ldi. Har xil bo'ltavi. Har xil bo'lta degan to'g'rilar. Telefonni ayting anda qiziqqanlarga. 220 ming 85 18 18. Olib ko'rasizlar. Toyni qanchada o'tasiz? 40 ming kam bo'ldi. 40 qancha? 40 kam bo'ldi. 40 ming so'm. Erkak bu? Erkak. 40 ming so'm. Sizniki qancha aka? Erkakmi bu? 35 dan. Bug'ochi. Telefonni aytib qo'ymishmi qiziqqanlarga? 999 06 06 95. Chalib ko'rasizlar shuni. O'tganga ot erkak 70 ming so'm ekan mana. Qora bayir aka bu? 1 yosh o'xshaydi, ja o'tdi. 2 yosh. Telefonni aytingchi aka, qiziq bo'ladi odamlarcha. Sotib ketadi. Sotib ketadi. Sotib ketadi deyapman aka.